Salom, sizlar bilan Blackpink. Blackpink YouTube'da 100 million obunachiga ega bo'ldi va dunyodagi birinchi rasmiy kanalga aylandi. Buni nishonlash uchun bizga YouTube Red matbuotdan berildi. Musiqamizga doimo qiziqish bildiradigan va uni sevadigan barchaga bir minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Ayniqsa Blinklar bilan birga ushbu albomni yaratishga muvaffaq bo'lganimizdan juda xursandmiz. Hammaga salom, biz Red tugmasini olganimizdan juda xursandmiz. Yo Xudoyim, Blackpink YouTube kanalida 100 million obunachiga ega bo'lganimizni nishonlamoqdamiz. Bu muhim bosqich, chunki YouTube'da 100 million obunachiga ega bo'lgan birinchi rasmiy kanalmiz. Bu aqldan ozganlik. YouTube'dagi barchaga qo'llab-quvvatlaganingiz va butun dunyo muxlislarimiz bilan bog'lanish uchun imkon yaratganingiz uchun tashakkur. Eng muhimi, Blinklarga bizni tinglaganingiz va har bir qadamda biz bilan birga o'sganingiz uchun tashakkur. Sizsiz bu yerda bo'lmas edik. Va hamma biz 3-mini albomimiz Deadline'ni tayyorlash uchun uzoq vaqt davomida ko'p mehnat qildik va katta e'tibor berdik. Shuning uchun iltimos unga katta mehr ko'rsating. Bu aqldan ozgan, biz birinchimiz, bilaman. Rahmat Blink, rahmat.